Assalomu alaykum obunachilar. Mana 21099 degan mashina topib qo'ydik. 1.6 motor, gul shitrlari sportivniy qilingan ekan, paqillatadigan gul shitrlardan qo'yishgan ekan, diskalari aviasionniy. 14 diskada turibdi ekan mashinamiz. Yiliga keladigan bo'lsa, mashinamiz yili 1994-yil ekan mashinamiz. Inamarka endi akalar, mana Inamarkaga o'tib ketdi. Endi bag'i Xudo xolasa mashina xadavoyida, motorida, korobkasida ishi yo'q ekan. Bularda generatori tezda ketib qoladi. Generatori ham zo'r ekan. Hozir mashinamiz yurib turibdi. Tak. Dokumentlariga keladigan bo'lsa, texpasporti yangi texpasportdan akalar. Gazga pechati bor. Tak, hozir propan balonda turibdi mashinamiz. Hozir propan yuryapti mashina. Benzinga ham yuradi mashinamiz. Tak, maytfon kalonkalari bor ekan mashina, mana ichlariga keladigan bo'lsa, ashibkalari. Mana. Ichlari, maytfoni bor ekan mashinamizda. Ichlari ham chiroyli ekan. Shopir tomonga Nexia 3 sidinadan qo'yib qo'yishibdi. Nexia 3 sidina. Shopir tomoniga. Ichlari ham chiroyli ekan. Mana orqa tomonlari. Kalonkalari ham bor ekan, Pioneer original kalonkalardan. Pultlarigacha bor ekan akalar, pultlari. Malibu pulti bor ekan. Pultga ochilar ekan orqasi ham, mana ichlari. Bagaji ham keng ekan, Nexiadan keng. Yurishiga keladigan bo'lsa, Nexiadan tezroq ekan. 50 litrli gaz baloni bor ekan, tabletka. Propan. Tak, bu tomonlari. Mana akalar. Gazga ruxsati bor mashinamizni. Yangi texpasport, dokumentlari bo'ladi. Nomiga o'tkazib berish, generalniy, prostoy doverniz, hamma narsa bo'ladi mashinamiz. Mana oldilari. Mashina qarab minilgan. Mashinani xadavoyida ishi yo'q, motorida, korobkasida ishi yo'q ekan. Motori Samara motor, 1.6. 1.6 Samara motor ekan motori. Diod faralar qo'yib qo'yishibdi. E7 deydi, mana shunaqa faradan qo'yib qo'yishibdi. Gul shitri ham paqillatadigan gul shitrdan ekan. Mana akalar. Paqillatyapti. Motorni ochib ko'rsataman akalar. Motor yog' yemaydi akalar. Motor tomonlama yaxshi ekan. Mana motori akalar. Stakanlari ham butun ekan. Nari tomoni. Bu tomoni. Stakanlari butun-butun. Motor cho'tki ishlab turibdi. Chaqirish qurbas motor. Akkumulyatorlari ham yangi ekan. Mashinamiz antifrizda, benzin yuradi. Damas benzin nasos qo'yib qo'yishibdi. Yurishda muammo yo'q akalar. Mashinamiz hamma yo'q ishlaydi, tayyor holatda mashinamiz. Tak, mashinamiz Marg'ilon shaharida turibdi, Farg'ona viloyat Marg'ilon shaharchasida turibdi akalar. Tak. Kuzib tomonlama poli ham yo'q, butma-butun, pollarini ham ko'rsatib o'tdim. Taylari. Mana aka. Taylari ham butma-butun ekan. Balonning holati yaxshi, zo'rbasi yaxshi holatda, o'rtacha. Yana xizmat qilaveradi, xolasa 1 yil xizmatlarini qiladi baloni. Mashina Marg'ilon shaharida turibdi, dastavkamiz bor akalar, dastavka ham qilib beraveramiz mashinani. Tak, narxiga keladigan bo'lsa akalar 15 million deyishyapti o'zi, necha tushib berasiz-dek. Mayli 13 millionga beramiz deyishdi. $1000 ga akalar, $1000 ga gaz pechati bor, dokument generalniy bo'ladi. Egalari bor, nomlaringga ham o'tkazib beradi. Hamma narsa bo'ladi akalar. Motorida, xadavoyida, korobkasida ishi yo'q mashinani.
faqat minish kerak, inamarka akalar. Mana 1994-yil mashinamiz. 94-yil mashina akalar. Telefon nomerlarimiz aka 93lik 657 80 31. 33lik 657 80 31 va 93lik 657 80 31. Ash nomerga aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa.